Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroservis do'konimizdan 6600 ming so'mlik aksiya boshlab qo'yganmiz akalar. Bu safar preseplarini kattaroq qilib yasaganmiz. Shu ko'rib turgan hamma narsalarni metablok yonida galovka guluchlar, undan tashqari yog'lar, ochar, metablok uzun katta qilib ishlangan presepi atigi 6600 ming so'mga xarid qilib olishinglar mumkin. Eshitganlaringiz 6600 ming so'mga sotib olishinglar mumkin. Faqat bitta sharti bor akalar. Pastda obuna podpiska tugmasi bor. Obuna podpiska tugmasini bittadan bosib, bittadan like turib keladigan bo'lsalar, hozir aytilgan 6600 ming so'mdan yana 100 ming so'm tushib beraman akalar. Obuna podpiska tugmasini bosganliklari uchun. Metablogda ham, e-perseplarda ham, e-qo'y ichiga qo'shayotgan narsalarimizni hammasini original narsalardan qo'yganmiz akalar. Mana bitta ko'rishinglar mumkin, unaqa hali arzonchi narsalardan tiqilmagan, galovka kulishlardan bitta ko'rishinglar mumkin. Gaishniklari ham, galovkalari ham original labor kulishlardan qo'yilgan akalar. Keyin yog'larni ham har doim aytaman. Akalar, metablog uchun yaxshi yog'lardan qo'yishinglar kerak. Yaxshi, o'shanda yaxshi ishlab beradi va sizlarga uzoq umr xizmat qiladi. Metablog 4 milliondan qimmatga olyapsizlar baribir. O'shani hisobiga 100 ming so'mdan qochmasdan, o'zi 100 ming so'm bo'ladi yaxshi yog'lar. 100 ming so'mni yaxshi yog'dan qo'yinglar. Maza qilib sizlarga zo'r xizmat qilib beradi metablog. Keyin undan tashqari metablog o'ziga ishlash uchun bittalik jo'yaga ochadiganlari bor. Undan tashqari metablogda oldida frezalar bor. Frezalarga ham beramiz. 6600 ming so'm bahoni ichida. Xo'p, metablog tanishtiradigan bo'lsam, metablog 7-6 kunlik texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan metablog bo'ladi akalar. Metablog mana bitta birkalar ko'ringlar. 170 motor 7-6 kunlik metablog bo'ladi. Zavodni orqali harakat oladi. Balonlari katta 400 gallon yaxshi balonlardan qo'yilgan. Mana yani bitta ko'rasizlar. 400 gallon yaxshi balonlardan qo'yilgan. Aytib o'tganimdek, zavodni orqali harakat oladi. Bitta tortimda o't oladi. Agar bitta tortimda o't olmaydigan bo'lsa, metablogni shu yerda tashlab ketilaveradi akalar. Yoqsa olinadi, yoqmasa qolinaveradi metablog. Xo'p, aytib o'tganimdek, 6 million 600 ming so'm. Agar 6,5 millionga sotib oladiganlar, pastda obuna podpiska tugmasi bitta bosasizlarda ketib 6,5 millionga xarid qilib olishinglar mumkin. Ko'rgan narsalar hammasi rost. Metablog beryapman akalar, preset, undan tashqari yog'lari, yog'lardan tashqari ariq ochadigan va katta galovka nabor kulish nabor beryapman. Keyin presepni ham temirlari, qalin temirlardan ishlangan va balonlarni bitta ko'ringlar akalar. Unaqa arzonchi, prostoy balonlardan qo'yilmagan, tishli, yaxshi, katta shtrokli balonlardan qo'yib tashlangan akalar, ko'ringlar. Juda ham zo'r qilib ishlangan bu komplektimiz hammasi metablog uchun kerakli narsalar akalar. Piyada yurmanglar deb turib, presep qo'yib beryapmiz. Metablog buzilib netadigan bo'lsa, kulchoq tarif yurmaysiz. Hamma kulishlar o'zlaringda bo'ladi. Metablogni yurg'izish uchun birinchi bo'lib yog'lar kerak bo'ladi. Yog'larni ham qo'shib beryapmiz. Va agat olish uchun jo'yaklar kerak bo'ladi. Jo'yaklarni ham agat oladiganlargacha qo'shib beryapmiz. Hech qanaqa oshiqcha qo'shimcha yo'q. Hammasi metablogni o'zi uchun ishlaydigan narsalar akalar. Narxini aytib o'tdim, 6600 ming so'm. Boshqa turdagi metablog xohlaganlarga ko'rasizlar akalar, hammasidan bor akalar. Avtomat, bezavtomat, xo'p, motor, vel, hamma firmanikidan bor akalar, optim joyi, optim narxlarda qilib beramiz. Ko'pga xohlaganlar ko'pga ham qilib beramiz. Faqatgina aytib o'tganimdek, metablogda yoki qanaqa bizning instrument xarid qilishlardan qat'iy nazar, arzonroq xarid qilib oladiganlar bo'lsa, pastda obuna tugmasini bitta bosasizlarda, video yoqadigan bo'lsa, bittadan like turasizlarda, kelib turib arzon narxlarda xarid qilib olasizlar. Akalar, 6 million 600 ming so'mga, lekin yomon narsa emas. Bitta 17 tali metablogimiz ham o'zi 8 million 800 bo'lib turgan paytda sizlar puni nabor qilib olyapsizlar akalar. Ertaga metablogni olganlaringdan keyin, masalan, metablogni olyapsizlar, mana mana shu metablogni xarid qilib olganlaringdan keyin mahallada qo'ni-qo'shni ish pishga aytadigan bo'lsa, o'zlaringni bog'laying yoki cheklaying borish uchun metablogni yetalab ketilmaydi akalar, 3-4 km joylarga. Bu o'shanga qulay qilib ishlangan, o'shaning uchun ham presep qilingan. Presepga nimasi qada akalar? O'zingiz instrumentlaringiz, metablogni pichoq, michoqlari, bunaqa ocharlari bo'lsa, ocharlari bemalol mana aytdi, sidinalargacha bor akalar. Bitta o'tirasizlarda ketib o'rinlaveradi. Presepni kattaroq xohlaganlar uchun bu safar kattaroq qilib olib chiqdik. Narxini aytib o'tdim akalar, keyin yana bitta narsa boshlab qo'yganmiz. Kanalimizni uzoqlashmaysizlar. Xudo xohlasa shu kunlarda bitta metablog sotib olgan odamga bittadan moshni yutib olish imkoniyati bo'lib qoladi akalar. Ha, rost, sizlar to'g'ri eshityapsizlar. Bitta metablog xarid qilasizlar, bittadan moshni yutib olishinglar mumkin. Hech qanaqa yolg'on yashiq bo'lmaydi. Prosta bonus qilib qo'shib bermoqchimiz. Uni qo'shib berishimizdan sabab do'konimiz ochilganiga akalar, xudo xohlasa 1 yil bo'ldi. O'sha 1 yilligini munosabati bilan bitta bonus qilib o'sha narsani yurg'izmoqchimiz. Yaqin kunlarda uni videosini chiqaraman. Ulgib qolasizlar. Ulgib qolishni bitta sharti o'sha podpichka obuna tugmasini bitta bosib qo'ygan bo'lishinglar kerak. Bu video chiqqandan keyin kimda kim birinchi bo'lib turib kelib xarid qilgan klientimiz o'sha narsani yutib olishi mumkin. Xo'p,
Yana narxini aytib o'taman. Akalar har doim birinchi bo'lib narxini so'raydi. Narxidan oldim, buni tanishtirib chiqish kerak edi-ku. Shuning uchun hammasini tanishtirdim, qo'shayotgan narsalarni aytdim, sifatlarini aytdim. Endi narxi 6 million 600 000 so'm. Yana 100 000 tushadigan joyi bor, tushib beraman akalar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, videodan like turib qo'yasizlar. Manzilni bir qator tushuntiraman. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i. Agroservis do'koni bo'ladi akalar. Qanaqa turdagi mini texnika, qishloq xo'jalik texnikalari xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol kelishingiz mumkin. Ikkar tomonga keladigan bo'lsangiz, zo'rmatta bulovlarni ham xohlagan turlaridan topishingiz mumkin. Agregatlari, hamma agregatlari o'zimizda bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Zapchas tomonlarda ham muammo yo'q. Bitta zapchaslarni ham ko'rasizlar. Balonlar kerak bo'lsa, balonlar, qanaqa instrumenti va zapchas kerak bo'lsa, o'zimizda bor. Pichoqlargacha, truslargacha hamma yo'g'iga sotamiz. Keyin barta o'yli matta bulovlar xohlaganlarga barta o'ylilarni hamma turlaridan bor. Ana ko'rishingiz mumkin. Gusunichniklarimizdan ham 2 dona qoldi. Bugun xudo xolasa keladi. Gusunichni xarid qilmoqchilar ham telefon qilaverasizlar. Tuvollaringizga rahmat akalar. Video yoqqan bo'lsa bittadan like.